Mana mayda buzoqlar narxidan aka so'rmisiz? Nechiga bermasiz shuni? 1,5. 11,5 ga. Ho'kizcha. Mana. Necha oylik bu? 4 oylik bormi? 4 oylik buzoqcha 11,5 millionga. Yo'q. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Salomatligingiz. Nechiga bermasiz ikkovini? Manosi 12,5, buni 13,5 deyapti. 12,5, 13,5. 13,5. 12,5 ga 13,5 so'rayapti ekan, bergani yo'q. Shirbozcha ekan, ha? Yaxshi buzoqcha ekan. Yo'q. Mana gibridmi deyman buni? Gibrid ha. Onasi German bir gibrid. ekan, German gibrid. Charchamang. Ha, mayli, sog' bo'ling. Sementalchalar. Bormaysiz? Aka, Yaxshimisiz? Buzoqchalarni ichidan bermayapsiz. Aka, buzoqchalarni, aka, bunisini 14 deyapmiz. 14. Ya, hozir so'raganini ayting. Aka, hozir buni 13 o'naga bordi, aka. 13, bunisichi? Bunisi 13 munosib, aka. 13 milliondan qisqasi so'rayapti, yo'q, ha? Mana akam egasi. Чисто egasi mana shu egasi mana aka. Aka, mana egasi. Buni ho'kiz ham oling. Ho'kiz ham oling bitta. Nima bu basharasi? Basharasi jangga olib kelganman, aka. Jangga borgan. Bu tish yorib berganmi? Yo'q, o'zi 4 tishmi? Yo'q, to'rt tish emas bu, aka. Mana egasi. Aka, oling, aka, oling. Oling, oling, o'kcha, qarang o'kchalar. Necha so'radi shuni aka? Buni aka 12,5 so'rayapti. 13 bo'lsa beramiz buni. Buni oling, buni 13 bo'lsa beramiz mana. Qora estoncha. Buni-chi? Buni 14 bo'lsa beramiz. Bunisi-chi? Buni 200 kam 14 bo'lsa beramiz. Bularchi? Bular bizdan emas, ikkita qizil bizdan. Necha puli qizillar? Ikkita qizilda aka 28,5 bo'lsa beramiz. Necha oylikdan bor ular? 6 Bular oylik, aka 7 oymi? 6-7 oylik, bu 4 oylik o'kchali. 2 oy 28 ketdi, ha? Bo'lgan ular. Bular 1 yosh, bular 1 yashar bo'lgan. Ha. Charchamang. Biz ketamiz. Mana. Bormi aka? Ko'ring aka. E, молодец. Bosar yigit. Necha pul bo'lar? Bular 18 dan aka. Bozor nechadan so'ra aka? Tanishuvdi aka. 13 million 200 so'rayapti aka. Bunisini 14 million so'm. Buni 12,5 million so'm, 12 million 200 so'rayapti. Ularnichi aka? Bular har xil 13, 13 million 200, 14 milliondan bironini qaytib beramiz aka. Gap yo'q aka. Nechta kasibchi? Ayting nomerni aka. Nomer 93 ni 903 85 40. Qashqadaryo. Qashqadaryodan aka. Qashqadaryo mollari mana. Uzun zinasiga kelgan mana. Mana mollar. Mana sifati boshqachalar, yaxshimisiz? O. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Mollarni egasini ham oling. Boy aka, zo'rmisiz? Aka, bugun bozor sal o'xshamadida, mazasi qochib qoldi buni, братан. Unday demang. Mazasi qochib qoldi. Ukam, nechidan bermadik bular? Aka, 18 dan bermadik. Nechidan? 18. 18 milliondan yo'qmi? Har biri. 18 milliondan har birini bermoqchi. Pulim bor so'rayman deyapti-da, endi nima deyman? 13 million so'radi, Ha, bermadi. Bermadi. Eng ziyodi qancha so'radi aka? Shular? Ziyodi shu 13 million 200 ming, 13 million 300 mingdan shunaqa so'rayapti. Mana. Aka bemalol. 14 dan boshlaylik shuni, ha, 24 gacha bugun. 24 gacha aka, bittadan pechka aka. Штамповка chilar ham norizo bo'lmasin, штамповка заказ qilishsa ham bittadan pechka. Aka, mana shu pechka ham 600 ming, 700 ming so'm turadi. Men xotirjam ko'taradi aka. Наличка lar aka 40 santimetrdan bo'lgan. Darvoza yaxshi chiqdi. Shu yigitlarga rahmat. Qo'llari dard ko'rmasin. O'tamiz. Demak, bu qanaqa fason ekan? O'tkir aka, buni fason taroq deydi aka. Yondorlari aka швеллер da. O'nlab xohlasa egalari keldilar, ko'rdilar, darvoza xudo xohlasa yoqdi aka. 1 million 550 ming so'mdan 3 qavatli qilib olib borib o'rnatib beramiz. Keladigan bo'lsak aka, qirg'oqlari aka o'nlik швеллер da bo'lgan, profili 1.7 стена da bo'lgan aka. Ha, zo'r. Qancha vaqt bo'ldi qo'yganiga? Bir yilga yaqinlashib O'tkir qoldi. aka. Buni ikkala yoni 40 sentdan chiqqan. Buni ahamiyat berasiz aka, kichkina eshiga отдельно 3 ta tumba tushgan aka. Kvadrat 1 million 350 ming so'mdan chiqqan. Bu штамповка varianti. Bu штамповка jarayoni ketyapti aka. Shu darvozani davomimi? Ha, shu darvozani davomi aka. Стекловата solinayotganini hammasini egalariga video qilib tashlayotgan. Qilishyapti aka, штамповка ham yasaysizlarmi deb, faqat yo'q, лист lami deyishyapti. Штамповка ham qilamiz. Yosh mollar akalar mana. Nechidan bermasiz aka, yaxshimisiz? Ikkovnimi? 13,5 milliondan so'rayapti aka, mana shular. 4 oy 5 oylik buzoqda, ha? 4 oy 5 oylik buzoq. Charchamang. Rahmat. Mana keyingisi. Horma, yaxshimisiz aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Nechiga bermadingiz shuni? Hozirmi? Hozirgi vaqtda 14 million. Yuqori so'ragan qancha bo'ladi ertalab? 15 million so'ragan ekan, endi 1 million kamida so'rayapti. Sakragan, sakragan. Qiynayapti, ha? Uni nechiga beramiz, aka? 12, 12 qilyapti. 12. Hozir. Ho'kizcha. Gap yo'q, charchamangiz. Aka, zo'rmisiz? Necha so'rayapti ekan, aka? 26,5. 26,5. O'zimiz jaydari molchalardan. Misli mol. Salomatlik zo'rmi, aka? Bermadingiz, ha? Yo'q, bermadim. Bergani yo'q. Kattasimiz kichkinasidan olaman deganlarga mana tavsiya qilamiz. Greenfordlar. Bormang, yaxshimisiz? Charchamaysiz. Nechidan aytdingiz bahoni? Ular 23 dan deyapti. Nechidan so'radi? 54 million. 54 million? 54 millionga yo'q, ha? Yo'q. Shu bir joyga 54 millionga yo'q. Mana. Bosing, aka. Bering dehqonga. Yo'q, hali sotamiz. 18 dan so'rayapsizmi har biri? Nechi pul bilan 18 dan ishlaysiz? 54 aka. Anchadan so'radi. Yo'q, kam. Bo'lmaymi 54 million? 54 millionga real savdolari bo'lyapti, mana yo'q. Mana dalaga olib chiqaman degan yosh molchalar. Nechi baraka bo'ldi bu? 16,5 bo'ldi mana. Unisichi? Unisi 16. 16,5 mana shu baraka bo'ldi. Unisi 16 mi? Ha. Qayoqqa ketyapti endi, xudo xohlasa? Rashidovga. Sharob Rashid. Sharob Rashidovga. Mana. Nasib bo'lsa Sharob Rashidovni paxta bug'doyini yeb kelar, nasib bo'lsa. Ha. Kuz fasliga keladi, keyin ko'rasizlar bular. Bular. Ular uchini 50 qilyapti. 18 dan deyapti. Buni nechi so'radi? 19, bularni 18 dan. 50 million qilyapti, 18 dan deyapti. 50 million shu bir joyga so'ralyapti. Berilmayapti ekan mana shu mollar akalar. Mana. Aka, bering. Ketsin shu, baraka topsin. Mana. Yaxshi molchalar ekan, ha, aka? Bu qayerda? Ayting telefon 98lik 273 14 00. 00, ha? Ha, telefon qilaversin. Mayli, aka, sog' bo'ling. Ana. Mana buzoqlar haqida, narx-navolar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Xudo xohlasa mana. 1 2 3 4. Polvon yaxshimi, sog'ligingiz yaxshimi? Tirishingiz boshqacha, siz. Ikkovi nechi pul? Mol ishiryapti. 32 kam bor deyapti. Bozor qancha qildi, aka? 29, 28. 29, 28. Realni so'ragan. 14 shatrof so'rayapti-da, ha? 14,5 gacha. 14 dan 14,5 gacha. Aka. Ha, aka. Soningiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Mana buzoqchani bor-ku, aka. Ha. 14,5 million so'rayapman, yo'q deyapti. Bering, Nima deysiz? Berish kerak, bo'ldi o'zi. Sanash kerak. Pulni sanash kerak. Naqmi, nasi emasmi? Naq, shtir. Bo'ldi, ketdim o. Ko'mak kutib faqat dollarda o'ynaydi. Joni bor, ko'mak kutib. Akalar, mana shu buzoqni bir adilni video qilaylik, yaxshimisiz aka? Charchamayapsiz. Mana. Xudo xohlasa sharalil. Mana holat. Ablikor mana semental bo'lamiz. Oladiganlarga tavsiya qilib nomerlarini qoldiramiz. Buzoq boqaman degan akalar, kayf qilib boqaman deganlarga tavsiya qilamiz akalar. Xudo xohlasa kilogramda ham ertaydigan tozasi. Bormang aka, yaxshimisiz? Kecha shvit sotmadingiz. Ya, o'sha Yillikka ham bermadingizmi? Man sotilayotgan mollar mana shular, oy siz. Mana bular sotiladi. Mana bunisi sotiladi. Buni nechiga bermadingiz? Buni 28 30 million. Ikkovinichi? Ular aka 76 75. 76 75. 70 ham so'rab bozor. Molni ajoyiblari mana akalar. Oladiganlarga tavsiya qilamiz. Nomerda ayting, nomerda. 93 aka nomer. Xo'p. 182 Aha. 80 20. 80 20. Kelaversin. Ana. Molda muammo yo'q, sifatli mollardan. Charchamang. Ana Islom Power shu yerda, mana Islom do'stimiz. Assalomu alaykum. Islomjon qanday jura? Ishlar yaxshimi? Kayfiyat zo'rmi? Salomatlik zo'rmi? Ha, rahmat. Ana Islom do'stimiz ikkita navos olib chiqibdi. Mana. Jaydarib qo'ygan, ha bular, ha? Jaydar navoslar. Islom do'stim, shashlikni qiyib beray deymiz. Endi nima bu bozor? Bozorni ham qirib tashlayapsiz. Xudo xohlasa hammasidan bir shingil, bir shingil. Bozorni qarang, bozor Hindiston bozori bo'ldi, do'stim. Hindiston, qara, qara. Qaladan bor. Qaladan bor. Qarang. Nechaga bermas shu ikkalasi? Bu kechroq keldim hozir, do'stim. Puli yengil bo'ladi lekin. Nechi? Ikkovini 44 bo'lsa, iyiga aparib beraman. 44 million. Bo'yicha dastavkasi. Yo'q. Dastavka yer yuziga. 44 bo'lsa, ha? Ketdi, bosib beraman. Umuman qaytmaymiz. Gap yo'q. Islom do'stimizniki mana. Nomer deyman. Islom biri realni o'zi nechi bo'lsa ko'ngil beriladi. Dastavka, pastavka emas, ha, bozorda o'zida shuni nechi bo'lsa berasiz. 43 bo'lsa beramiz. 43. Ha, ko'nglim bo'shdi. Nosir aka. Ko'ngil yana ham bo'shirib 43 ham bo'lsa 42 larga bo'lsa ham beradi. Mana. Bu nechiga bermadingiz aka shu gibridni? Bermadingizmi? 25 ga yo'q edi. Balandlik 1.25 atrofda. Islom charchamang do'stim. Rahmat. Ana like bosib qo'yinglar. Nomerda Bozordan ayting. bo'lib ketdi. Bu yoq Hindiston bozori bu yoq. Nomerda ayting, nomerda. 99lik 294 73 94. Gap yo'q. Avtogen liga bo'lyapti. Ko'rgan bo'lsangiz, ikkita tovdik parin, hozir yana bitta chiqdi, ishda bo'ldi. Chiqasizmi? Jangga. Endi men ham jang so'rab chiqishim, endi meni kishi qoldi endi o'zi. Ovqat bo'yicha chiqaman, ovqat yeyish bo'yicha. Mana Navoz. Necha so'ralyapti aka? 22. Bozor so'raganichi? Bozor 20 qilgan. 20 million so'rayapti. Mana shu mol. Bermadingiz? Yo'q. Akalarimiz bozorda mana. 20. O'zimizni pul bilan so'ra. Dollarda emas-da. Aka 45 million deyapmiz. Mana. O'zimizni jaydari mollar 45 million akamiz baho qo'yapti aka. Nechiga beriladi? O'tib ber deb so'rayapti. 40 dan o'tib ber deyapti. 40 milliondan o'tib ber deyapti aka. Mana shuni, mana. Jaydarini boqsin ha aka. Nasib bo'lsa endi men o'ylaymanki, meni fikrimda endi. Tuyoq kasal bo'ldi, tomog'i ishdi, u yog'i bu yog'i injiq emasda. O'sha iqlimga o'zimizga moslashgan mollar mana. Nechiga beramiz aka ikoni? Realni ko'ngilda ayting aka. 40 dan oshsa sotamiz. Ayting nomerni. 94lik. Xo'p. 846 Aha. 0768. Qayerda mol aka bu? Bolalar Oqdaryoning. Oqdaryoniki. Mana do'stlar. Aloqaga chiqaveramiz akamizga. 2 nomerga bog'lanaverasiz. 2 novvozcha. Zo'rmiz aka, charchamaysiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana xudo xolasa buqachalarni ajoyiblari kelgan. O, narigi tomonda mana bitta novvoz bor. Mana, hurmatli. Yaxshimisiz? Uchovi bir joyga nechiga berilmayapti? Necha qilyapti uchovi bir joyda? Nechiga bermadingiz aka? Uchovi bir joyga 87 million, ha? Mana, Greenfordmi, Oqboshmi aka bular? Greenford aka. Mana. Greenfordlar. Mana keyingisi. Bunisini necha so'radi aka? Qancha so'radi aka bu? 36 million bunisiga. 36 bunisiga so'rayapti mana. 36 ga mana bunisini so'rayapti. Yo'q. Mana do'stlar, hurmatli kuzatuvchilar, e'tibor beramiz namozchilarga. Aka, to'rtov bir joyga bo'lsa nechidan berasiz? Kirishamiz aka. Ayting, yurakda ayting aka. Deyapmiz, 30 deyapmiz, 35 deyapmiz, 42 deyapmiz. To'rtov bir joyga nechiga bermadingiz? Buni aka ikkovini 29,5 dan so'rayapmiz. Qaysini? Mana buni 29. Aha, buni 26 so'rayapti. 26. Narigini 36 so'rayapti. 36 so'rayapti. Berganingiz yo'q. Yo'q, kelishib beramiz. Aka, raqamni aytamizmi? Hozir qo'yamiz. Ayting. 99 99lik 540 540 02 02. 02 02. Charchamang aka. Qashqadaryomi? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Mana hurmatli kuzatuvchilar. Hozir aloqaga chiqamiz. Ijtimoiy tarmoqda ham. Salomatlik zo'rmi aka? Mana xudo xolasa molni katchogi mana. Hormang. Qachon kelsam mol zo'ri bo'ladi sizda. Gap yo'q. Bu qanaqa sharalilmi bu? Nechi pul ekan? Mana. Oldini ham birov boring bular. Ha? 42. Ko'kragiga qarang. Tappancha ko'p bu, ey. Mana. Udar ekan, ha? Udar ekan. Bunisi-chi? Mana. Shuni necha so'radi nargisi? Nargisini 37 so'rayapti. 37 37 o'zini. 37 million. Bunisini? Bunisini 36,5 so'rayapti. 2 73,5 so'rayapti. 2 73,5 million hozirgi vaqtda danlimani savdosi bo'lib o'tibdi, bermabdi. Mana. Holati mana shunday. Gap yo'q lekin, zo'r ekan mol. Hov. Hozir aka. Nechiga bermadingiz aka shuni? 30 so'rayapti. 30 million so'm. Shvedga gibrid aka. Bitta qo'ying. Xo'p aka. Bozor qanday bo'lyapti? Hozir Islom Aka yaxshi. So'rayapti. Charchamang. Ikkovini olib bering aka, yaxshi. Xo'p, aytaman. Mana o'tkir aka, shuni bitta qo'ying, qoching. Mana shularni video olib o'tirasan. Bormaysiz. Nechiga bermayapsiz aka shuni? 21,5. Badani zo'r ekan a? 21,5 ga yo'qmi? 21,5 ga yo'q ekan. Zotiga yaxshi yaxshi mollarni sizlarga ko'rsatib o'tiramiz, xudo xohlasa. Bir dona layk, kommentariy, fikr bilan qoldirib qo'yaverasizlar. U tomonda mana вообще-то zo'rlari bor yana, xudo xohlasa. Mana. Zoti nima buni, aka? Shu gibridda bu, ha? Estonga shu sementalmi, nimadir gibrid. Mana bu semental gibrid. Sementalga bunisi gibrid. Ikkovi necha so'rayapti hozir? Ikkovini 58 qilyapti bir şey. 58 million ikkovini, ha? Bunisini 31, bunisini 27. 31 ga 27. Shu. Mana. Hali 1 yoshga ham bormagan buzoq. Akani ismi nima? Salohiddin aka. Ozroq bo'shashingizlar aka. U tarafda to'rtta semental bermayapsiz. Bu yerda bir ikkovini bermayapsiz. Bering aka. Inson shu mollar qoldi, bo'ldi sotib bashdi. Mana. Alloh mayda jiyda qilmabdi. 55 kerak ekan. Ey, jonim sog' bo'lsin, bor baraka. Bosing Saloh aka. Bering, bo'ldi mana barakasi. 58 ga ikkovini bering. Mol pul bo'ldi akalar. Yosh mol o'saydigan. Mana. Ikkalasini savdosi bo'lyapti. Menga qara. Oqsama ber shuni. Yo'q, 58 aka. Bor baraka. O'zing aytib, o'zing sotma. Yo'q, aka. Menga aytgan pulga ber. Aka, men 65 million bog'i yozdim men sizga. 58 7 million tushib gapiryapman aka. Ma, men oldim 55 million. Do'stlar, bitta narsaga ahamiyat beramiz. Uyga borganda narx qimmat aytdi, u yoqda ayrim kishilar ustiga 5 million, mana ko'ryapsiz, ikkoviga 7 million ziyod aytuvdim deyapti. Yana tushgan. 10 million ziyod aytgandir, xo'p, lekin bozorda savdo qilib oladi narxiga qarab. Shunday ekan akalar, xudo xolasa uyda syomka qilgan vaqtimiz kamida ko'pchilik har xil fikr qilyapti. Muharram aka yaxshimisiz? Ana. 29 dan so'rayapti. 29 million so'mdan to'rtovi bir joyga so'rayapti, bergani yo'q mana. Olma aka, Aka yaxshimisiz? O'tkiringizga salom. Salomatlik yaxshi. Qimmatmi? Obunachilarga salom. Aka, bular olish kerak bular. Bir qo'lga pul olgan. Bugun qimmat bo'lishi mumkin, lekin ertaga arzon bo'ladi. Sira shunday qilma lekin, ey odam. 29 dirham aytganim. Mana shu odam. Shu yigitga savdo bo'lyapti. Buyursin. Nasib bo'lsa olsin bular. Xudo xolasa ishli mollar. Ey, hormaysiz yigitlar. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ana. Sementalmi bular? Greenfordmi bu? O, Greenford ekan bu. Gibrid ekanda bular. Ana. Katta qo'rg'onnikimi? Yo'q, Qarshiniki. Qarshinikimi? Aytda jiyan nomerni. O'zingkini aytib ber. 77lik. 77lik 260 269 23 62. Ana. 29 dan o'ngrog'ini xarajatini o'tib bering bo'ldi. Xarajatini o'tib beradi. Qolmadimi molingiz? Nima mol qolmadimi? Mana 29 dan bir joyga. 29 Ya aka, hamma tarafli kirib kelasiz, olyapsiz. Bering bir taraf, yengillashtiring. Oktagon liga. Oktagon ligaga Jasur aka 90 plus. Polvon akamiz. Nechi kilogramsiz aka? Kilogram. 90 plus deyapti. Ro'zadan keyingi jang bor aka. Qara, 2 kishi naq bo'lgan. Yana 3 4 kishi izlayapmiz aka. Xudo xolasa. Yozib qo'yaveramiz aka. Hey! Nechi kilogacha aka? Kilogramga qarab jang bo'ladi-da. 100 ga 100. Gap yo'q. Xudo xohlasa dollar pul qo'yaylik. Bizga 100. Nasib bo'lsa, jang bo'ladi xudo xohlasa. 3 ta jang bo'ladi. Mana shogird. 6 Mana shogird. 3 ta pari. Mana shogird. Gap yo'q. Charchamang. Qayda bo'lsang Nodir aka. Urib tishingni sindirishadi urib. Sharxin Nodir aka, eshiting aka. Mana, hormaysizlar, yaxshimisizlar? Aka, sizga deganim hozir semental lekin bu hali buzoq ingichka bo'lib turibdi-da. Samarqand Pastdarg'omda xudo xohlasa mana shu novvoslar sotilyapti mana. Juma bozoridamiz akalar mana. Mana mollar. Murod Qashqadaryo, Murod raisning mollari mana hurmatli kuzatuvchilar. Hozir realni savdolari bo'layotgan mana shu ala bilan mana shu chetdagi mana gibrid buqani savdolari bo'lyapti. Savdosi bo'lyapti, sotiladi. Ikkovini 82 million so'm savdo qilyapti, bergani yo'q. Berilmayaptimi ukam? Yo'q, bermaymiz. Berish kerak buni. Mana Kamroq so'rayapti-da, beramiz. Kamroq so'rayapti, ha? 21 fevral hafta kuniga shanba. Hurmatli aka-ukalar, mana bu. Bularni mana bunisi bilan mana bunisini ikkalasini so'radi yana bir kishi. Ikkalasiga akamiz so'radi mana shu o'rtadagi. mana. Obunachlarga kelishtirib beramiz aka. 80 million so'm so'radi, ana shu o'rtadagi akamiz bermadi aka. Mana. Obunachilar kelishtirib beramizmi? Obunachilar kelishtirib. Murod aka nomerni ayting aka. Nomerni ayting. 88lik 88lik 023 023 70 00. 70 00. Qashqadaryo Murod rais mollari mana xudo xohlasa bugun bozorni lideri bo'ldi. Mana jigarlar. Qayda bo'ladi? Lekin yomon to'xtaylik mana. Ertaga 48 olib bo'lib ketdi-ku lekin. 82 million ketdimi? Yo'q, Lekin hozir 45 million mo'ppas. Yo. Xudoyga 45 million so'radi. Ketdikmi? Bering, Murod aka. 82 million. Mana shu ikkalasimi? Mana bu bilan anavi. Akamiz bu bilan buni yana so'rayapti. 82 million. Nech pul bo'lsa berasiz? Matqimatmi? Ha. 92 berasiz. Sizga 92 berasiz. 83 million qilib berasiz. Yo'q. 83. Kimga? Real savdosi boshqa, maniki boshqa, buyog'niki boshqa. 5 ta bor, o 5. Mayli, aka, shashligingiz past, o'g'linkidek emas. Tashda sotaysiz. O'zi 83 million ming so'm birov qatib. 83 million akamiz so'radi. Ma'qulmi? Qanday? Salom, salom. Hisobi kelib bo'ldi buni. Sizlar obod qilmaysiz. Obod demaysiz. Baraka topaymi? Obod demaysiz. Murodjon, O'sadigan mol mana. haydovchi ketdi. 41 million so'mdan har biriga 41,5 million so'mdan har biriga savdolari bo'lyapti. Mana Bergani yo'q. ishingga mol qilmayman. Olib sotishga. Murod aka ko'ngilni ochib bering aka. Beramiz. Olsin shu akalar. Mansur aka. Mansur aka, Elinni polvoni, eski katta polvoni. Mansur polvon mana dangal so'rayapti mana. Sizlar ham olib sotish. Toza ayting qani Mansur aka? Sizga Toza. Bossing aka. Beraman aka, naqd desa. Ana desa, o'tib beraman deyapti. Anguscha. 38 so'radi biza. 38 million so'rayapti ekan shu. Mana. Shu 38 million so'mga yo'q. Hormang aka. Kayfiyatingiz yaxshimi? Salomatingiz. Nima so'radi aka buni? Bozor pul so'rayapti aka. 43 ga yo'q. Tushi nima? Tushi. Tushi yordimi? 4 yashi? Gap yo'q. 55 million. Nechiga bermadingiz aka mana shuni? 42. Narxisichi? 38. 38 ga 42 bermadingiz. Buni sotamiz aka. Nodir aka Kattaqo'rg'on xaridor bo'lyapti mana. Beraman. Ha, nechi beradi? Kim qayerda gaplarga? 42. Nima bo'ldi? Ha, kilosi nechi kilo? Ha, Shamsi aka. Nima bo'ldi, O'tkir aka? Nima bo'lyapti aka? Bilmadim endi boshladik. Angiston qayerga bundan? Iston Oldim ha. Bo'yinlari shar bo'libdi, zo'r aka. O'ta achishli bergan. Necha oylik bu aka bu? Bu aka 2 yosh. 2 yosh bo'ldimi? Ha. Angusga qoni bor. Bozor 38 39 so'rayapti. 38 39 ga yo'q. Yo'q. 5 million baho qo'yganmiz. Ikkovi. Bunisini o'ziga. Mana yana bitta Angus. Bormi aka? Nechi qo'ydingiz bahoni bunga? 38 deyapti. Bozor qancha so'radi? Bozor 34 so'radi. 34 million so'rayapti. Bergani yo'q. 38 million baho qo'ygan ekan. Mana bo'yinchasi kobra bo'yin ekan. Ha. Mana. Tozasimi aka endi bu? Tish bizdimi yo'qmi? Buzgan, buzgan. Buzgan ekan. Bozor chaqqon. Hozir bitta bu. Buni nechiga bermayapsiz? Aka, yaxshimisiz? 45 qilyapti aka. 45 million. 45 million so'rayapti ekan. Tish buzganmi? Necha oylik aka? 13 14 oyliklar bo'ldi aka. Shunday deysizmi? Qayerdaki bu? Kattaqo'rg'onda. Mana bu yerda yana boqishcha ajoyib mollar bor. Qo'yaverasiz aka. 2 4 ta ekan. Necha so'radingiz aka bular? Yo'q, endi ko'ryapmiz. Boqma novvoslar ekanda, ha? Va shu uchoviga nechi beryapsiz? Kimam? Uchoviga nechi pul beray? Qo'lda ishlanglar aka. Ishlasangiz bitadi aka. Bozor nechi pul uchov? Necha baho qo'ydingiz aka bunga? 45 ta har biriga. 45 million. Nechini ko'rdi yuqorisi? Bir joyga. Ana hurmatli akalar, 3 ta gibrid novvoslar. Smentalga rossiyskiy. Endi mana o'rtadagi tushiryapti ekan, qolganlari hali tushirgani yo'q. E'tibor bering, 45 million so'mdan bir joyga so'rayapti, bergani yo'q. Ana. Ozlab oldim. Olyapti. Aka bering. Bering, bering. Bering, bering. 45 dan yo'q-a, shu bir joyga. 45 dan yo'q. Ko'ngil nima aka? Ko'ngil kutib turayotgani. 15 ta xohlayapsiz, ha? 15 ta xohlayapsiz. 15, 15. Aka 15 ta xohlayapti. Tarozga chiqardingizmi? Yo'q aka, tarozi chiqarganmiz. Nomer aytasizmi Instagramga? 88 Xo'p, 891 67 77. Mana novvoslar. Aylantirib ko'rsatadi. Qachon chiqqan Instagramga? Hozir chiqadi. Bo'ldi, o'zim ham qo'yib boraman. Gel. Ana bu. Ozgina kun bulutli. Bratan, qanday ishlar? Yaxshimi? Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Savdo bo'lyaptimi aka? Necha so'rayapsiz aka buni? Uyda jiyanim bo'la Azim akamni, Azim akam juda barakali. Aha. O'g'lini so'raman ikkinchisida, birinchisida. Aha. 22,5 so'ram, bozor 21, 20 million qildi. Mana Qaytardi. Uydagini 25 million bo'lsa, taq pulga oldim aka. Gap yo'q. Charchashmayaptimi aka? Endi pulni o'zidan qo'shaman jiyanni. Yuring bozorda. Ha, bozor qimmat deb o'ylaydi. Uyda qimmat sotyapti. Uyda yaxshi sotyapti. O'ylab bozor qimmat deb o'ylaydi. Bozor qanday qimmatmi arzonmi? Necha so'radi? 22,5. Mana bozor necha so'radi to'g'risini? 21, 20 ana. 1 million ziyodroq. 1,5 million. 1 million, 1,5 million shu atrofda. Oldim uydagini aka. Oldingizmi? Barakasi bor, nasibli baraka topaymi? Ketdimi bu, oldingizmi? Qaytdi aka, uydagini oldim. Buni ham ol. Yo'q, yo'q aka, uydagini oldim. Aka qandaysiz? Zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Bozor kayfiyati qanday? bu. Buni Ha. bermadik, uydagini beramiz endi uka. Gap yo'q aka, charchamang. Sog' bo'l. Chiqa bilaman. Aka do'stim deb ketdi. Akang bilan jo'ram. 40 million so'm savdo bo'lyapti. Realni hozir esa 45 ta ko'rdi deyapti mana sizga. Nechta sut yedingiz aka shuni? 15. 15 litr sutga. Bola ho'kizmi? Urg'ochi ekan. Bosing bor ekan. Mana. Sutkalariga qaraydi, mazza qiladigan. Aka, birinchi to'pish ha bu? Ho'kizmi urg'ochimi? Nechta sutga bu? 15 taga garanti. Bunisi 13 taga, bunisi 10 taga. Bu birinchi bola. Nechiga bermadingiz buni? 36. 36 million. Torting qani aka. 36 millionga mana shuni bergani yo'q ekan. Mana bu. Mana 40 million buni so'rayapti. 40 million so'm toza so'rayapti, bergani. Yaxshimisiz, charchamaysiz. 20 litr sutga beraman deyapti. Mana bor. Bakka bitta boqib beray aka. Qoyilligi. Mol zo'r ekan. Mana bu. G'avvoscha dedingiz aka? Ha, o'kizcha bolacha. Nechiga berman dedingiz aka shuni? 50 million so'rayapti. Uchinchi bolami? Uchinchi bola. 50 million, uchinchi bola. Ana sigir berilgani yo'q. Nomerni ayting aka. 94lik. 94lik 240 240 97 17. 97 17. 97 17 raqamlariga bog'lanaversa, Xudo xohlasa akamizga aloqaga chiqasiz. Yana bu. Mana 45 million so'm hozir savdolari bo'lyapti. Bergani yo'q ekan. 15 litr sutga 3-chi bola. Endi real savdolari bo'lyapti. Olmaysizlar aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatlik zo'rmi aka? Bo'ldi aka, hozir nima savdosini qilyapsiz? Bozor qanday bo'lyapti aka? Zo'rmi? 22,5 deb ham bermayapti aka. Bering aka. Bering, bering. Qaysi sigir? Mana shu qora sigirmi? Nechta sutga bu? 5 ta sut bor deyapti. Boladan tashqari. Bola ho'kizmi? Ha, bola. Mana. 4-chi. Adashmasam 4-chi. Mana bu yerda yana savdosi ketyapti. Hormaysizlar aka. Salomat. Qaysi shuni savdosi bo'lyapti? Necha chiqdi? 22 million 500. 22 million 500. 4-chi bolami? 3-chi aka. Bola ho'kiz. Barakami? Suti. 5 ta. 5 ta narx. Mana. Bosing baraka. Bering endi. Bering aka. Bahrambo oyoq tiramang ey. Instagram, YouTube'dan. Bir endi odamdan o'qib kelgan shunchada endi. Bosting baraka. Dehqonmisiz? Dehqonmisiz? Negadan baya jang so'rab yotdi hamma. Ha. Bizlarga ham bo'lsa baya asosiy gapga yozdirib qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi aka. Baraka.